O'zbekiston senatorlari gaz va elektr mas'ullaridan odamlarni g'azablantirgan ahvol yuzasidan hisobot so'rashdi. Senatning bu haqdagi yalpi majlisi YouTube'da to'g'ridan-to'g'ri namoyish etildi. Bu majlisda bir narsa ayon bo'ldi. O'zbekistonda aholi ko'payyapti. Hukumat tobora ko'p sondagi insonlar turmushini yaxshilash uchun yangi turar joylar quryapti. Ammo ortib borayotgan elektr quvvati va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojni qondirish maqsadini ko'zlagan rejalar bajarilmasdan qolyapti. Elektr energetika sohasiga umumiy qiymati 26.214 trillion so'm investitsiya kiritilgan bo'lsa-da, joylarda mazkur sohaning infratuzilmasini modernizatsiya qilishga oid ko'plab muammolar uchramoqda. Jumladan o'rganilgan hududlarda Andijon viloyatida joriy yilda elektr uzatish tarmoqlarini rejaga nisbatan 38.7% salkam 40% hamda transformator punktlarini rejaga nisbatan 30% rekonstruksiya qilinmagan va yangilari qurilmagan. Senat raisi Tanzila Norboyeva mutasaddi rahbarlar prezidentga hamma topshiriqlar ko'ngildagidek deb hisobot berib kelishlari, amalda esa ayozli kunlar bor muammolar yuzini ochib tashlaganini aytdi. Puxta tayyorgarlik ko'rish bo'yicha mana bugungi qishga bitta prezidentimiz majlis ham o'tkazyaptilar bir necha marta selektor majlisi. Umuman olganda o'sha selektor majlislarda men har doim ishtirok qilaman. Ko'pchiligingiz ham ishtirok qilasizlar. Har doim mutasaddi vazirlar biz tayyormiz degan nimani rejani chiroyli qilib aytib berishadi. Tayyormiz deyishadi. Hech qanaqa muammo tug'ilmaydi deyishadi. Mana muammo nima uchun tug'ildi bu? Senatdagi muhokamada aytilishicha, elektr uzilishlari oqibatida bizneslar ham zarar ko'rgan. Oldindan ogohlantirilmagan uzilishlar oqibatida 1 milliard 620 million so'm yoki qariyb 155 ming dollarlik moddiy zarar yetkazilgani aytildi. Tabiiy gaz elektr energiyasiga tizim berishdagi uzilishlar tadbirkorlarga ham zarar keltirayotganligini ham aytdi. Ular juda ko'p hozir endi tadbirkorlar tomonidan noqonuniy ishlatilishi to'g'risida gapirdilar, lekin ko'p joylarda tadbirkorlar zarar ko'rgan, ulardan o'chirib qo'yilgan, ularning mahsulotlariga ham zarar kelgan. O'zbekiston hukumati xususiy tadbirkorlik va xorijiy sarmoyalar rivojini istayapti. Biznesmenlar esa bugun o'z biznesini ochishda eng avvalo elektr va internet ta'minoti qanchalar uzluksiz ekaniga qarashlari yangilik emas. Shu boisdan ham yangi bizneslarni chekka hududlarda emas, ko'proq yirik shaharlarda jamlanayotganini ko'rish mumkin.